Kelibsizlar. Voy, mana asal qizim. Voy, bu qanaqa qiz bo'pti. Alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Dilbar, yaxshimisan? Ha, rahmat. Dilbar, xush kelibsan, singlim. Shu vaqt bo'ling, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi yuribsanmi, singlim? Rahmat. Qiynalmasdan keldingmi? Ha, keldik. Muzdek konditsioner bor mashinalarda, muzdek Ana. yo'q. Yaxshi bo'pti. Mahliyoyim? Va alaykum assalom, bolajonim. Yaxshi keldingmi, asal qizim? Yaxshi yuribsanmi? Bog'chalarga boryapsanmi? Taekvondoga qatnashyapman. Voy, молодец, молодец. Mahliyoyimni ismini man qo'yib berganman, a? Klara buvijonisi qo'yib bergan, a? Necha yoshga to'lding? 4ga. Voy, asal qizim, Mahliyoyim mana kattagina qiz bo'ldi. Xudo xolasa, yaxshi ehson beradigan qizlardan bo'ladi, xudo xolasa. A? Xohlasa deb qo'y, qizim. Xudo xohlasa. Voy, asal qizim mani. Ana, xudo xolasa deydi mani bolajonim. Xush kelibsan, bolajonim. Labbaykani aytib ber bitta. Qani, bitta aytib berchi. Labbayk Allahumma labbayk, la sharika laka labbayk, innal hamda va ni'mata lakal mulk la sharika lak. Voy, молодец. Ana. Ana mani aqlli qizim. Ko'rdingmi, Dilbar? Bekordan bekorga man vrachlar bilan kurashmaganman. Sog'liqni saqlash vazirligi bilan janjal qilganman san tug'ilayotganingda. Hali tug'ilmasingdan oldin, bolajonim. Umring uzoq bo'lsin, baxtimizga omon bo'lib yurgin, bolajonim. Umring uzoq bo'lsin, xush kelibsizlar. Rahmat. Xush kelibsizlar. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, baxtimizga har doim hamma bilan olishib, tortishib, quvnab, kulib yashab yuravering. Hammalarimiz sog' salomat bo'ling. Ukam Rahmat. Baxtiyorga ham umri uzoq bo'lsin. Ishlariga omad. Rahmat. Nevaralaringizni umri uzoq bo'lsin. Rahmat. Kelajagi porloq bo'lsin. Rahmat. Hech qachon bordi keldimiz yo'qolmasin. Har doim opa singil bo'lib yuraveraylik. Ey, yasha, Dilbar, to'g'ri. Ilohim. To'g'ri, Yaqinlaringiz hammaligi sog' bo'lsin. Mana necha yil bo'ldi? Biza ancha yil bo'ldi. Qancha yil bo'ldi? Qara, necha yil, 2009da tanishgan bo'lsak, mana hozir 2026, Dilbar. Shuncha yil o'tib ketibdimi? Tez vaqt o'tib, mana bolali bo'lib qolibsan, a? Birpasda, bir zumda. Umring uzoq bo'lsin. Olinglar. Xush kelibsizlar. Amin. Hammamiz sog' salomat bo'laylik, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, urush bo'lmasin yurtimizda. Amin. Prezidentimiz ham omon bo'lsin. Amin. Nima deydi? Namozxonlar ko'paysin. Amin. Suv toshqinidan, olovdan, yong'inlardan Alloh o'zi asrasin. Amin. Avvalambor sog'lik bo'lsin, tinchlik bo'lsin, qolgan hamma narsa sekin-sekin bo'ladi. Mehr oqibatimiz yo'qolmasin. To'g'ri. Umringiz uzoq bo'lsin, baxtimizga bor bo'ling. Rahmat. Молодец, yurg'izdingmi? Voy, молодец. Qanaqa qilib yurg'izding? Patidan bos. Qayerdan bosding? Patidan. Voy, sen aqllisan-da. Mana asal qizim mana. Молодец, молодец. Patini bossa anaqa bo'lar ekan, a? Ha, to'g'ri aytding. Voy, молодец. Voy, mani qizim молодец. Voy, mazza qilyapsanmi? Mahliyoyim, menga qarab yuborchi, Mahliyoyim. Voy, qara, bunday bunday qilamiz. Olsam eslab turing. Aya. Ha, Baxt Dilbar opa eslab turuvdi. Juda. Dars qutida ko'rib ketishdi, ukam. Ha, to'g'ri. Qancha bo'ldi ko'rmaganimga. To'g'ri. Qanaqa ular yonim hozir yaxshimi? Ha, yaxshi, ayamam yaxshilar yuribdilar. Masalan? Yaxshi. الشوق حنينا وطوعا وفاض الوجد بالسهد ينادي سلاما يا رسول الله دوما يا رسول الله حالي لا يخفى عليك يا نبي الله عيني تشتاق إليك يا حبيب الله اروي ظمئي بيديك يا رسول الله حالي لا يخفى عليك يا نبي الله. ما دامت حياتي، غراما صار في أعماق ذاتي، وحبا مولعا بك يا حبيبي، بكل سلام مني أو صلاتي، أحن إليك ما دامت حياتي، غراما صار في أعماق ذاتي، وحبا مولعا بك يا حبيبي، بكل سلام مني أو صلاتي.